Gelin baba. Nergize Han kızım. Yaxşı mısınız? Tüzükmən bu can. Kızım, keginizden beri hiç kovuş olmayapsız. Yok ki, bizden bir onarsa uttu mu? Yok, ona kamaz bu can. Eğer bunda yıkılıp, yaşırınıp oturman deseniz, dert gitmeydi kızım. O tabara içinizge urnaşıp ola veredi. Ne bu oğlum o dengizini öz ekkesi de görürdü. Şunun için siz, beni rabiremsiz. Rahmat. Başınızdan ötkenlerini unutuşge hareket kılın. Ne bu dengizini bir özüm kette kılgenme. Bir yaşı da kılgen. Akelerim anca mecbur kılıştı, turmuşge çıktıyım. Başka turmuş kurmadım. Bolam, birovni qo'liga qaramasin dedim. Siz ham endi yuragingiz tagidagi homlan o'ylang. Butun dunyoning dardi bolangizning bitta tabassumiga arzimaydi. Agar siz siqilaversangiz, u ham siqiladi. Dunyo yomon ekan. Onamni siqiyapti deb o'ylaydi. Shuning uchun qizim, dadil bo'ling. Xo'mrayib o'tirmang. Xo'p, qizim. Qo'shiling. Qovurling. Uyimizchi keng bo'lmasa ham, bag'rimiz keng, qizim. Xo'p. Mayli, men ishlarimni qilay, xo'pmi? Aylanib ketay. Sog' bo'ling. Xudoyime. Gapimni tushundingmi? Men endi Sadining kompaniyasi haqida ham, o'zi haqida ham eshitishni istamayman. Hojin, nimadan xavotir olyapsiz? Men xavotir olmayapman. Ertaga muammolarga o'ralashib qolmaslik uchun oldini olyapman. Xullas gap shunday. Sabır bilen Nargizani ajrashgani haqidagi sud kararını bankka berib qo'yishimiz kerak. Agar iloji bo'lsa, ularni ajrashganini gazetaga ham berish kerak. Tushundingmi? Xabari yo'qlar bizning nomimizdan foydalanib yurmas. Nargiza sizni kompaniyangiz hisobidan pul olishi mumkin deyapsizmi? Pul olishga ko'p ola olmaydi. Bunun için beni ya Sabır'ın imzası talep kılınadı. Lekin kredit alışı mümkün. Otasını çetlep Sabır'ını kafalat kılıp. Şunun için bank onların resmen er hatın emasligini bilip koyuş gerek. Çündüm. Şu bugün banklarga hat çıkaraman. Gazetan ise... Yaplaş koray. Belki... Reklama o'rnida bosishar. Ma'qul. Menga ruxsat. Boraver. Assalomu alaykum. Va alaykum. Oyi,
Nima gap kızım? İp tushib ketdi, olib bering. Hozir bir pas sabr qiling, qo'lim xamiridi. Xo'p, mayli. Mana. Rahmat. Tikuvchimisiz? Tikuvchiman. Qanchadan beri tikasiz? Anchadan beri. Kelajakda zo'r tikuvchi bo'lish orzularimdan biri. Oyingizni chaqirmang. O'zim olib beraman. Mana. Bilasizmi? Yoshligimda men ham onamni o'zimga xizmatkor deb o'ylardim. Lekin vafot etganlaridan keyin qanchalik ahmoq bo'lganimni tushundim. Hozirgacha o'zimni kechira olmayman. Men onamni xizmatkor bo'lishlarini xohlamayman. Meni eng katta orzuyim yurib ketish. Oyoqlarim yurib ketsin deyman. Kechiring. Bilmagandim. Bilasizmi? Men onamdek ona. Otamdek ota. Bu dunyoda yo'q. Ular meni farishtalarim. Agar yurib ketsam, onamga hech ham ish qildirmayman. Hech qachon. Hamma ishni o'zim qilaman. Meni kechiring. Kechiring. To'g'risi bilmabman. Sizni oysiga ish qildiradigan takasalting qizlardan deb o'ylabman. Kechirdingiz-a? Men bilmagandim-ku. Iroda qachondan beri yura olmaydi? 3 yil bo'ldi. O'zi nima bo'lgan? Avtohalokatmi? Yo'q. Juda sho'x edi. Daraxtdan yiqilgan. Doktorlar u dedi, bu dedi, xullas yura olmay qoldi.
Karay, nabama ki hiç bildirmeyen ekeller. Men bilmazdım. Dedengiz, rahmetli sadakem yakşı bilerdiler. Ular bizge köp yordam berdiler. Hali davolatamiz deb ko'nglimizni ko'tarardilar. Lekin oxiri o'zlarini kasallari zo'rlik qildi. Nabamaki sizni tikuvchi degandilar. Sizni hunaringizni olgan ekan de Iroda. Ha. Endi peshonada bor ekan. Hunarli bo'lsa, birovga ziyoni tegmaydi. Biz esa bugun bormiz, ertaga yo'q. Bu dunyo omonat bo'lsa, qizim, birovlarni qo'liga qarab qolmasin, dardisar bo'lmasin, qiynalmasin deb shu kasbni o'rgatdim. Oyoqlari ishlamaydigan bir qiz. Hayotga shuncha tashna, shuncha orzusi bo'lsa. To'rt muchom sog' bo'la turib men o'zimni o'ldirmoqchi bo'lmana. Qanchalik noshukurman. Ey Xudo, meni kechir. Iroda rostanam. Irodali qiz ekan. Men sal narsaga o'zimni yo'qotib qo'yibman. U esa hali katta-katta o'qishlarga kiraman, ketaman deb orzu qilyapti. Unga qarab turib uyalib ketdim. Agar shunday bo'lmaganda, katta o'qishga kirib o'qiyman derdi. Akasiga o'xshab chet ellarda o'qishni orzu qilardi. Modelyer bo'lmoqchi edi. Otasi shu sohada bo'lganidanmi? Sochlarimni uzun qilib yuraman derdi. Hammani sochim bilan hayratga solaman derdi. Peshonasida bor ekan. Meni ham onamning orzusi shunaqa bo'lgan. Men ham onamning orzusini amalga oshiraman deb libos dizayner bo'ldim. Meni ham orzuim ko'p edi. Irodani orzusi bilan deyarli bir xil. Lekin bir narsa hayratga solyapti. Orzusi yaqinlarining taqdiri bekorga bir joyga yig'ilmaganmikan? Bir joyga yig'ildimi? Demak, bir nimaga ishora berilyapti. Balki Xudoyimning inoyatidir bu. Balki u menga yana imkon bermoqchidir. Uf. Nima bola, uxlab yotibdim shunaqa paytda? Rosa uyquchi bo'ldi-da bu laylak. Ha, mayli. Otasini davrida uxlab ola qolsin. Ye? Sabr? Odamni qo'rqitib yording-ku? Biror ishing bormidi? Ha. Bir joyga bormoqchi edim. Lekin menga kerak bo'lgan odam telefonini ko'tarmayapti. Endi qayerga borishimni bilmay boshim qotib qoldi. Unda yur men bilan. Biror rejang bormi? Bir joyga borib maza qilib o'tirib ichkim kelyapti. Ichkin kelyapti? Yanami? Nega kulyapsan? Borasanmi, bormaysanmi? Bormasang o'zim boraveraman. Ey, sabr. Sabr. Tushkin? Tushkin? Tush.
Tush? Nima deysan? Gap bor. Tushkin? Xafa bo'lmagin. Bormay desam, do'stimsan. Sen ichib olganingdan keyin kimdir uyinga olib borib qo'yish kerak-ku? Menga qara. O'tgan safar o'zi mas bo'lganingni dodam aka ko'rib, rosa qo'ygandilar. Bu safar ham meni oyliksiz qoldirmasinlar, ha? O'zing bilasan. Masxarabozlik qilma. Ko'nglimga sig'maydi, tushundingmi? Ha, bo'pti, bo'pti. Bormasang bormayman deb ayt. O'zim boraveraman. Voy vo. Boraman. Axir, bitta do'stimsan. Faqat mashinangni shu yerda qoldiramiz. Dadang mashinani ishxonani oldida ko'rgandan keyin seni ham shu yerda deb o'ylaydi. Tushundingmi? Bir ham aqlli do'stim borki. Ha, endi. Yur, qolaversak ikkalamiz ham bo'ydoqmiz. Uyda ega oladigan odam yo'q. Sadakiga taqinchoqlarimni berdim. Sotib, tikuv mashinasi olib keling dedim. Yaxshiyam shunday qilgan ekanman. Mana ishim yurishib ketdi. Mijozlarim ko'paydi. Sadaka, endi atelye ochamiz. Uni modalar uyiga aylantiramiz dedi. Erim biram yaxshi odamki, meni orzularim uchun hamma narsaga tayyor. Nonyamuzlar yopishadi. Naba maki nogiron qizi borligini hech qachon bildirmagan. Hamesha qo'noq yurardi. Har doim menga yaxshi gapirardi. O'zini shuncha dardi bo'la turib tashqariga chiqarmagan. Menchi. Dadam men uchun hayotini qurbon qilgan. Meni ehtiyot qilgan. O'zim ham birovlarni meni suyashiga o'rganib qolganman. Shuning uchun dovdirab qoldim. Yo'q. O'zimni tutib olishim kerak. Men ham dadam kabi bolam uchun yashashim kerak. Hayotni mana shu odamlardan o'rganishim kerak. Bo'ldi, yetar shuncha qiynalganim. Hech narsa arzimaydi. Endi bolam uchun yashayman. Komil. Ol do'stim. Men baribir tushunmayman. Na, o'zing ayt. Nargiza nega bunday qildi? Nega? Men ham to'g'ri tushunganim yo'q. Sudda ham u men bilan gaplashishni istamadi. Nega? Balki u umuman seni yaxshi ko'rmagandir. Indamay chiqib ketib, indamay ajrashdi. Bu yerda bir gap bor. Balki seni fikringda jon bordir. Lekin men uni ikki dunyoda ham kechirmayman. Qo'y shu gaplarni. Aslida-chi, shu bo'ydoqligi ham yaxshi. Mana, masalan, men bo'ydoqman. Yallo qilib yuribman. Erkin qushman, erkin qush. Lekin-chi, yaqinda meni ham yelkamga ola xo'rjon qo'nsa kerak. Do'stim. Bilasanmi? Shu shartda uylanib yuborsammi deyapman.
Agar sen tanlagan qiz ham Nargizaga o'xshasa, unda uylanmay qo'ya qol. Senga do'stona maslahatim shu. O'zim ham shu fikrdaman. Lekin uylanmasam bo'lmaydi. Uni o'zi ham menga yoqadi. O'zi kim ekan u? Maftuna-da? E. Maftuna? U bilan deyarli hamma narsamiz pishdi. Faqat qo'lini so'rab to'y qilish qoldi xolos. Juda yaxshi qiz. Zamonaviy, ochiq ko'ngil. U Nargizaga o'xshamaydi. To'g'ri. Uni yaxshi ko'rmaslik mumkin emas. U arziydi. Ha, u mening muhabbatimga arziydi. Arziydi. Uylan. Mana o'zim ko'jora bo'laman, Komil. Axir ikkingiz ham do'stimsiz-ku. A, men ko'jora bo'lmay kim ko'jora bo'ladi? To'g'rimi, do'stim? Kelishdik. Kelishdik. Sen uylanib ko'rding. Ha? Endi men sinab ko'ray. Agar Maftuna ham Nargizaga o'xshasa. Keyin umuman uylanmay o'tamiz. Ya, axir qo'mabdi-yu. Oldi. U baribir telefon qilmaydi. Balki g'ururi yo'l qo'ymayotgandir. Ha, shunday. O'zim qilsam-chi? Shunchaki ahvolini bilish uchun. Ha, nima qipti? Ahvolingiz qanday deyman? Keyin balki ish borasida maslahatingiz kerak derman. Yo'q. Komilni topolmayapman deyman. Ha, shunday deyman. Men hozir. Sabr. Ayaqqa. Maftun arziydi. Hey, do'stim. Muhabbatingiz arziydi. Qilsammikin, qilmasammikin. Cho'zishdan foyda yo'q. Alo. Sabr aka. Qayerlarda yuribsan? Seni qanchalar yaxshi ko'rishimni bilasam. Axir seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman-ku. Sensiz yasholmayman. Alo. Sabr aka. Bu menman. Seni kimligingni bilaman. Nega shundaysan sen, ha? Nega? Seni sevgimga qanday ishontiray? Ayt, qanday? U nimalar deyapti? Nahotki Aziza xolamning gaplari rost bo'lsa. Nargiza, eshityapsanmi? Nargiza. Nargiza.
o'zing kuydirib, olovlatib, yana o'zing g'oyib bo'lsang. Maqsading nima?